assalomu alaykum innovatsion rivojlanish vazirligi axborot xizmatining bugungi bayonoti mirzo ulug'bek vorislar respublika tanlovi final bosqichi natijalari yuzasidan e'tirozlar bo'yicha bo'ladi yigirma birinchi may kuni poytaxtimizdagi toshkent shahar yoshlar markazida mirzo ulug'bek vorislar respublika tanlovining final bosqichi o'tkazildi ijtimoiy tarmoqlarda mazkur tanlov natijalariga e'tiroz bildirgan video lavhalar e'lon qilindi mazkur masala yuzasidan innovatsion rivojlanish vazirligi quyidagilarni ma'lum qiladi mamlakatimizda iqtidorli yoshlarning tashabbuslarini qo'llab quvvatlash ularni ilmiy texnik va innovatsion faoliyatga keng jalb qilish iqtidorli yoshlarning jumladan olis hududlarda istiqomat qilayotgan yigit qizlarning bilim ko'nikma va malakasini oshirish innovatsion g'oyalarni amaliyotga tatbiq etishga ko'maklashish maqsadida joriy yilning fevral mart oylarida mirzo ulug'bek vorislar respublika tanlovi o'tkazildi mazkur tanlovni samarali tashkil etish bo'yicha quyidagi ishlar amalga oshirildi maxsus platformalar orqali jami 23811 nafar iqtidorli yoshlar uh, ulardan demak 18345 nafari 16 20 yosh qolganlari 21 20 yosh atrofida tanlovda uh, ro'yxatdan o'tkazildi tanlovni o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomga va xalqaro tajribaga muvofiq ro'yxatdan o'tgan ishtirokchilardan 3130 nafar yoshlar iq test sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tdilar tanlovning birinchi bosqichi 2022 yilning mart oyida qoraqalpog'iston respublikasi viloyatlar va toshkent shahridagi ikki ta tuman va shaharlar kesimida o'tkazildi har bir tuman va shaharda besh nafardan eng iqtidorli yoshlar g'olib topildi va ikkinchi bosqichga yo'nlanma hamda mahalliy byudjetdan bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravar miqdorida mukofotlar oldilar tanlovning respublika bosqichini yuqori saviyada tashkil etish maqsadida quyidagi ishlar amalga oshirildi tanlovning respublika bosqichi joriy yilning 19-21 may kunlari toshkent shahridagi inna innovatsion o'quv va ishlab chiqarish texnoparklarida o'tkazildi tanlovning respublika bosqichida toshkent shahriga respublikamizning barcha hududlaridan tashrif buyurgan 280 nafar yoshlar mini texnologiyalar robototexnika innovatsion xizmatlar dasturlash VR AR, energia, saqlaj, va AR qishloq xo'jaligi biotexnologiya muqobil energiya sog'liqni saqlash sun'iy intellekt va 3D protiplas kabi yo'nalishlar bo'yicha o' ishlanmalari bilan ishtirok etdilar tanlov ishtirokchilari ularning salohiyati va bilimiga qarab tegishli vazirliklar idoralar va jamoat tashkilotlari vakillari mutaxassislar hamda olimlardan tuzilgan tanlov komissiyasi tomonidan yuz nafar eng yaxshi loyiha mualliflari g'olib deb tan olindi tanlov g'oliblari iqtidorli yoshlarni qo'llab quvvatlash ulg'uek jamg'arasi tomonidan tashkil etiladigan maqsadli o'quv kurslarida bepul o'qish imkoniyatiga ega bo'ldi shuningdek bhm 20 barobar miqdorida pul mukofotlarini oldilar tanloving respublika bosqichi mobaynida ishtirokchilarning turar joy yashash va transport xarajatlari iste'dodli yoshlarni qo'llab quvvatlash ulug'bek jamg'armasi hamda ilm fanni moliyalashtirish va innovatsiyalarni qo'llab quvvatlash jamg'armasi hisobidan qoplandi tanlov hay'ati a'zolari quyidagi vazirlik va idoralarning mas'ul xodimlari yetuk mutaxassislardan shakllantirildi oliy ta'lim vazirligi xalq ta'limi vazirligi yoshlar parlamenti Istidodli yoshlarni qo'llab quvvatlash ulug'bek jamg'armasi innovatsion rivojlanish vazirligi yoshlar ishlari agentligi axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi yuqoridagi ma'lumotlardan ko'rinib turibdiki mazkur tanlovning respublika bosqichiga o'tgan yoshlar mukofotsiz qolishmagan balki tuman bosqichida va viloyat bosqichida pul mukofotlari olishgan tanlov borki g'oliblar va mag'lublar bo'ladi aks holda tanlov o'tkazishning ma'nosi bo'lmaydi ammo aynan mana shu tanlovda birorta iqtidor egasi bee'tibor qoldirilmadi deb o'ylaymiz tanlovning top 100 ro'yxatiga kirmagan iqtidorli yoshlar ham iste'dodli yoshlarni qo'llab quvvatlash ulug'bek jamg'armasi innovatsion rivojlanish vazirligi e'tiborida bo'ladi tanlov g'oliblari bo'la olmagan yoshlarimizning mazkur tanlovda ishtirok etib finalga chiqqanlari do'stlar orttirganlari atrofdagi e, yoshlarning loyihalarini kuzatish imkoniyatiga ega bo'lganlari tajriba orttirganlari ham juda katta yutuq deb o'ylaymiz o'ylaymizki ular keyingi yil o'tkaziladigan mazkur tanlovda ham faol ishtirok etib yanada kattaroq yutuqlarni qo'lga kiritadilar tanlovda ishtirok etgan barcha yoshlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib keyingi yilgi tanlovga puxta tayyorgarlik ko'rishlarini tavsiya qilamiz